Assalomu alaykum qadrli bizni kuzatuvchilar. Xo'jalikda ishlatish uchun ukajonim bog'im bor, yerim bor, shularni agatlarni orasiga tushadigan 60-70 razmerlarga o'zgaradigan 7 ot kuchli motovloylaringdan bormi degan akalarimiz uchun yangi partiyada xohlaganlarga solarishni variant, xohlaganlarga TX motovlogi va undan tashqari balonlari gidravlikali yangi turdagi motovloylarimiz va oddiy обычный bo'lgan motovloylarimizdan har xil partiyada yetib keldi akalar. Hozirda bu motovloylarimizni sizlarga narx-navolar, sifatlari va ma'lumotlarni berib boramiz. Videoni boshidan aytib o'tishimiz kerak. Agarda siz bu videolarni ko'rib o'tirib, videoga like tugmasini bosib va kommentariyada omad yozib qoldiradigan bo'lsangiz, do'konga kelganingizda motovloylardan birini xarid qilib olganingiz uchun sizga bonus sifatida ichkarida baraban joylashtirilgan barabandagi sovg'alardan birini mutlaqo tekinga 1 so'm pulsiz sizga qo'shib beramiz akalar. Xo'p, bo'lmasam videomizni boshladik akalar. Videoni boshidan manzilni so'ragan akalarimiz, manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni akalar. Xo'p, 7 ot kuchli motovloylar uchun e'tibor berishlaringiz mumkin. Solarishni variantlaridan. Solarishni motovloylar har doim benzinlikka qaraganda baquvvatligi tomonlama motor quvvati bir xil bo'ladi bularda akalar. 170 motor benzinligi bo'ladi, 173 motor solarishni varianti bo'ladi. 7 ot kuchli motovloy hisoblanadi. Motovloyimizda yurgizish joylari yarimta torqiga zavodni orqali zavodit olib ishlaydi. Solarka boklari 3 litrli qilib ishlangan bo'ladi. Xo'p, benzinlikdan baquvvatligi tomonlama akalar, benzinlik 1 soat, 2 soat ishlaydigan bo'lsa, buni 2 soat, 2,5 soatgacha ishlatsangiz bo'ladi. Bu qizib ketish xususiyati kamroq bo'ladi bunda benzinlikka qaraganda, lekin ish sifati bir xil bo'ladi akalar. 7 ot kuchli motoblogimizda reduktor qismlariga ham juda ham yaxshi ahamiyat berilgan. 5 statorli varianti bo'ladi. Keyinchalik stator qo'yib ham ishlatsalaringiz bo'ladi. Xo'p, rollari buriladigan variantidan yetib kelgan, e'tibor beringlar. Oldiga 2 ta skor, orqaga 1 ta skor bilan jihozlangan. Bu solarishli motoblogimizda ham qator oralariga tushib ishlatishingiz ham mumkin. Ko'rib turgan mana shunday pichoqlar yordamida pichoqlarni qo'yib, ikkitadan pichoqlarni qo'yib kultivatsiya qilish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Xo'p, balon oralari e'tibor beringlar. Mana shu yerda shprintlar bor. Sprintlarni yechib balon olingandan keyin bu yerda ikkitadan teshiklar chiqadi. Xohlang 70 agatga tushadigan, xohlang 60 agatga tushadigan qilib ishlatsizlar bo'ladi. Xo'p, motoblogimizda qo'shimcha sifatida orqasida qishloq xo'jaligi vom joylashtirilgan bo'ladi. Vomga suv nasos, karcher apparatlarni ham ustanovka qilsalaring bo'ladi. Komplektlarga frezalari, dokumentlari va garantiyalarni qilib beramiz. Agarda aytib o'tganimda videolarga like bosib keladigan bo'lsangiz, kelganlaringda narxini kelishtirib qo'yib beramiz va undan tashqari bonuslari bilan qilib beramiz akalar. Xo'p, 7 ot kuchli benzinli motovloy so'ragan akalarimiz uchun benzinli motovloylarimizdan TX motovloylardan yangi partiyada kirib keldi. Bu motovlogimiz ham e'tibor beringlar, yoqilg'i o'tirib benzin moklari 3 litrli qilib ishlangan. Ko'pchilik akalarimiz biladi, TX firmasining 20 dan oshiq instrumentlari bor va shularning qatorida motovloylari ham juda ham yaxshilardan qilib ishlangan bo'ladi. Bu motovlogimizda balonlari kattakon 410 balonlar bilan jihozlangan. Moydatchilari bor, reduktor qismi yaxshilaridan va motor qismi 170 ekonomishli motordan foydalanilgan bo'ladi. Yurgizish joylari yarimta torqiga zavodni orqali yuradi akalar. Soatiga 0,5 litrdan boshlab 700 grammgacha nagruzka holatida rasxod qiladi. 7 ot kuchli motovloylarda 300 gram, 500 grammgacha deb aytishadi, lekin 500 gramdan 700 grammgacha nagruzka holatida rasxod qilib ishlab beradi. Xoh solarishli bo'lsin, xoh benzinli bo'lsin, farqi yo'q. 500 gramdan 700 gramgacha rasxod qiladi akalar. Va undan tashqari maslinli filtrlar bilan jihozlangan bo'ladi. E'tibor beringlar. Vozduxni filtrlari har doim bu joyga masla qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, motoringiz uzoq umr xizmat qilishiga sababchi bo'ladi. Motovlogimizda oldiga 2 ta skor, orqaga 1 ta skor bilan jihozlangan. TX motovlogi Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ko'pchilik joylarda germanskiy motovlogi sotilayotgan, lekin bu motovloglar hammasi Xitoydan chiqadi akalar. Xitoy davlatida ishlab chiqariladi, lekin sifatida
farqi bo'ladi. Sifati deganda qulayligi akalar. Qulayligi TX motoblok o'z sifat tomonlama reduktori, motor tomonlama eng baquvvatidan qo'yib ishlangan bo'ladi. Xohlaganlarga balonlari podchimneli va undan tashqari komplektlarda freza deysizmi, boshqa tomonlama qulayliklari ko'p bo'ladigan bo'lsa, narxi shunda o'zgarishi mumkin. Xo'p, 7 kuchli TX motoblokga ham komplektlarga frezalari, dokumentlari, garantiyalarni qilib beramiz. Kesalarning narxini kelishtirib qilib beramiz. Va undan tashqari gidravlikali motobloklar so'ragan akalarimiz uchun podchimneli balonlar bilan jihozlangan, e'tibor beringlar, 7 kuchli motoblogimiz hisoblanadi. Benzinoviy motoblok, bu ham 7 kuchli varianti. Reduktorlari yaxshisidan rollarni bemalol pastga tepaga qilib ishlatsizlar bo'ladi. Oldiga 2 skor, orqaga 1 skor bilan jihozlangan va boshqa motobloklardan hozirda ajralib turadigan jihatlari asosiy. Xo'p, balonlari podchimneli qilib ishlangan bo'ladi akalar. Balonlari podchimneligi nima uchun yordam beradi? Balonlari xo'p, siz arabada yuk tashiganingizda yoki ko'chada yetalab yurish uchun mo'ljallanganda bemalol qiynalmasdan yurishingizga mo'ljallangan bo'ladi. Bu motoblogimiz ham soatiga yarim litrdan 700 grammgacha nagrizka holatda rasxod qilib ishlab beradi. 1 yildan garantiyalarni qilib beramiz. Kesalarning komplektlarga frezalar, dokumentlar, kulishlari bilan birgalikda qilib beramiz. Va undan ham tashqari 7 kuchli oddiyroq variantidan so'ragan akalarimiz uchun 7 kuchli motobloklarimizni yangi variantlardan ham yetib kelgan. Bu motoblogimiz ham yoqilg'i turib benzin moklari 3 litrli qilib ishlangan bo'ladi. 1 yildan garantiyalari bor. Xo'p, qator orasiga juda kichikroq qator oralariga ham bemalol tushish imkoniyati bor akalar. O'zini baloni bilan orqasida chizil qo'yib, agat qo'yib tortsangiz ham bo'ladi. Lekin asosiy yaxshi usuli akalar pichoqlar yordamida kultivasiya qilish uchun mo'ljallangan va frezalar yordamida yer haydash uchun mo'ljallangan bu motobloklarimiz. Orqasiga mana shu turdagi teleshalarni qo'yib ham yuk tashishingiz mumkin. Xo'p, narxiga qiziqqan akalarimiz uchun narxlari e'tibor beringlar. Atrofda 7 kuchli motobloklar hammasi germanskiy, italyanskiy deb sotilayotgan bir paytda narxini qimmat qilib sotilayotgan bir paytda agroservis do'konlarida bu motobloklarni kelib Solaris variantini 6 million 500 ming so'mdan kelib xarid qilib olishlaringiz mumkin. TX motobloklarni 4 million 500 ming so'mdan 1 yildan garantiyalari bilan kelib xarid qilib olishlaringiz mumkin. Agarda sizga balonlari podchimneli varianti qiziq bo'ladigan bo'lsa ham 4 million 500 ming so'mdan qilib beramiz akalar. Komplektlarga barchasiga frezalarni, dokumentlarni qilib beramiz va undan tashqari ko'rib turgan motoblogingizni ham 4 million 400 ming so'mdan qilib beramiz akalar. Kesalarning narxini oz-moz kami bor, kelishamiz. Aytib o'tganimdek komplektlarda hammasiga frezalarni qilib beramiz. Va undan tashqari videolarga like tugmasini bosib, kommentariyada omad yozib qoldirganingiz uchun do'kon ichida joylashtirilgan baraban bo'ladi akalar. Baraban ichida sizlarga sovrinlarni qo'yganmiz. Sovrinlarimiz ham 50 dan oshiq turi bor. Kesalarni mana shu barabanni aylantirib, tushgan sovrinlaringizni mutlaq olib instrumentlardan deysizmi, motobloklar uchun agregatlar deysizmi, hammasi shu joyda o'zi joylashtirilgan bo'ladi. Kelib aylantiring va nima tushgan bo'lsa, tekinga olib ketishlaringiz mumkin akalar. Agarda bu video sizga manfaatli, foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib, do'stlarga ham ulashib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarni o'tkazib yubormanglar. 9, 13, 15, 17 kuchli motobloklar uchun jatkalarimiz yetib kelgan. Birga bir shuni tushadi akalar. Buni ham obzorini qilib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalar.